Film Craft Production namoyish etadi. Bu hikoya Rohit ismli aqli zaif bolaning dunyoga kelishi bilan boshlanadi. Oradan yillar o'tib, Rohit ulg'aysa-da, uning aqli, dunyoqarashi xuddi yosh bolalarningidek qolaveradi. U o'zining ojizligi ortidan hayotda ko'p marotaba qiynalishiga, turli sinovlarga uchrashiga va ko'p azor chekishiga to'g'ri keladi. Hamma meni kalaka qiladi. Sendan boshqa hech kim menga yordam bera olmaydi. Menga ham o'z qudratingdan biroz bo'lsa-da inom ber, yolvorib so'rayman. Menga yordam ber. Kunlarning birida Rohitning iltijoyu ohuzorlari ijobat bo'lib, uning shahriga o'zga sayyoradan kelgan fazo kemasi qo'nadi va u jodu bilan tanishadi. Jodu Rohitga bemisl kuch va aql zakovat hadiya etadi. Rohitning noyob qobiliyati to'g'risidagi xabarlar Hindistondan tashqariga ham yetib boradi. Singapurlik mashhur doktor Singhanaryaning ilmiy tadqiqotlarda ishtirok etish uchun taklifnoma oladi. Janob Rohit Mehra, kutirib qo'yganim uchun uzr. Yovuz niyatli Singhanaryaning rejalari tufayli Sonya o'g'li Rohit va kelini Nishadan ayrilib qoladi. Shu tariqa nabirasi Krishna buvisining hayotidagi yagona ovunchog'iga aylanadi. Sonya Krishnaning g'ayrioddiy qudratini odamlardan yashirish maqsadida olis makondan qo'lim topadi. Biroq taqdir taqazosi bilan Krishna ham sevgilisi Priyortidan Singapurga yo'l oladi. U yerda otasi Rohit Mehra tirikligidan, u yillar davomida doktor Arya qo'lida qullikda saqlanayotganidan xabar topadi. Shunda Krishna nafaqat o'z taqdiri, balki o'zgalar taqdiri ham unga bog'liq ekanligini anglab yetadi. Olov ichida qolgan sirk yonidan topilgan niqob bilan u himoyasiz va chorasizlar do'sti, super qahramon Krishga aylanadi. Krish 3. Ssenariy muallifi, prodyuser va rejissyor Rakesh Rohan. Tadqiqot va tajribalari omadli chiqdi. Endi ushbu virus insoniyatning yostig'ini quritadi. Jodu. Quyosh nurining sinishi sirini angladim. Agar bu tajriba ish bersa,
U yangi olamni ochadi. Yangi mavjudotlarni. Yana 10 daqiqa. Dada? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Albatta, hammasi joyida. Men ham yaxshiman, shunchaki xavotir olganimdan. Dada? Uyg'otib yuborganim uchun kechir. Lekin tong otishiga bor yo'g'i 10 daqiqa qoldi-da. Tezroq yuringlar laboratoriyaga. Yuringlar. Xo'p, dada. Ketdik. Bugun barini uddalaymiz. Hammasini mukammal darajaga olib keldim. Hisob-kitoblarim bugun aniq chiqishi kerak. Dada, bu nima? Bir necha yillik mehnatim va tajribalarim mahsuli. Axir, hayot nurdan paydo bo'ladi-ku. Nur hayotni ato etadi. Menimcha, va nihoyat eng mukammal tuzilmani yasay oldim. Aks tasvir orqali nurning kuchini ko'paytirish uchun. Bu sehrli tuzilma tabiatning bebaho in'omidir. Lekin biz uni ko'ra olmaymiz. Shuning uchun mana bu ruchkani ixtiro qildim. U aslida elektron qurilmadir. Har gal mana shunday tuzilma oldida u faollashadi. So'ng signal bera boshlaydi. Keyin barcha quyosh nurlarini birlashtirib, ularni ko'paytiradi va bir nuqtaga yo'naltiradi. Shu orqali unga nur bag'ishlab, hayotni namoyish etadi. Demak, quyosh nurlari so'lgan gulni tiriltiradimi? Nima? Lekin buni iloji yo'q-ku. Nega endi? İloji bor. Hozir ko'rasiz. Men bunga aminman. Barmoqlarini birlashtiramiz. Birlashtiring. Dada. Quyosh. Ruchka faollashdi. Demak, nurni jamlovchi ko'zgular joylashuvi to'g'ri tanlangan. Nurning quvvati haddan ziyod katta ekan. Buni o'ylab ko'rishim kerak. Ehtimol oraga allaqanday filtr qo'yarman. Shunda u kerakli nurni o'tkazib, keraksizini ushlab qolar. Demak, aqlli filtr demoqchimisiz? Ha. Aqlli filtr. Bu oson. Men uni qila olaman. Mana ko'rasiz. Bu tajriba quyosh nuriga bo'lgan qarashlarni bu oson. Men uni qila olaman. Mana ko'rasiz. Bu tajriba quyosh nuriga bo'lgan qarashlarni o'zgartiradi. Nega baqrayib turibsiz? Qiladigan ishingiz yo'qmi? Boring, ichga kirishing. Aqlli filtr. Shu ham ish bo'libdi-yu. Krishna!
Tayyorman dada. Ko'rinishing yaxshi. Rahmat. Kimdir teshib qo'ygan g'ildirakni yamab qo'ymabsan-ku. Ha, lekin bir yer tezroq bo'lgin. Ketyapman. Yuring dada. Ketdik. Hayallama. Tayyorman? Rostdanmi? Yana ozgina qoldi. Mashinada yakunlayman. Tuzatyapti. Qara. Barakalla. Endi sen aniq tayyorsan. Men ham. Juda soz. Hamma tayyor bo'lsa, unda ketdik. Priya, bugun telestudiyaga borasanmi? Boraman, lekin oldin tikuvchiga uchrayman. Krishna, ishxonangizga yetib keldik. Oh, ishxonam sal naroda. Agar hozir o'nga, keyin yana o'nga va oxiri chapga qayrilsang, qo'riqlash agentligi keladi. O'sha yer meni yangi ish joyim. Havo kuchlarimi? Bora qol, kechikyapman. Bu safar nega ishingiz yana o'zgardi? Nimaligini bilaman. Nima ekan? Mijozlar uchishga shaylangan paytda uni o'zi havoda edi. Shuning uchun ham havo kuchlari uni birato'la yerga tushirib, toshini terishga majbur qilgan. To'g'ri dada, xuddi shunday bo'lgan. Juda yaxshi. Nima bo'lganda ham men sen bilan faxrlanaman. Shu yerda to'xta. Mana shu mening yangi ish joyim. Juda soz. Hoy, shoshmang. Bu yoqqa keling. Ha, xonim. 16:30 da ishdan chiqaman. Ro'parasi 17:00 da siz kutib olishingiz kerak. Esingizdan chiqmasin. Xo'p bo'ladi. Janob Mehra, mabodo kech qoladigan bo'lsangiz, erlik lavozimidan ham haydalishingiz mumkin. Bilaman. Xayr. Xayr. Xo'sh dada, sizni qayoqqa eltib qo'yay? Qayoqqa bo'lardi? Har doimgidek laboratoriyaga-da. Barini uddalaymiz. Salom, salom. Barini yaplaymiz. Barini. Krishna, Kripal, sizlarni ishdan bo'shatishdi. Mana maoshing. Bu esa seniki. Nima bo'ldi? Birdan futbol koptogidan tennis koptokchasiga aylanib qoldingmi? Kecha talonchilar zargarlik do'koniga hujum qilishganida. Sen g'oyib bo'lding. Haydalganingdan endi hayron bo'lyapsanmi? Seni ham haydashdi-ku. Men shunchaki yugurdim. Qaytib kelish uchun albatta. Ha. Ya'ni nega baqrayib turibsiz? Bizni ishdan bo'shatishdi. Sizlarni esa o'sha ish kutyapti. Qani jonay, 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 jonay. Xudoga shukr qilib ishlang. Ha, o'rgildim. Oliftalar. Ha, kecha qochganimda, ya'ni ketdim. Keyin do'konga kim kirdi? Kim? Kim kirdi? Krish. Bo'lmasamchi. Endi tushundingmi? Oy. To'liq ismim qanday? Kripol Sharma. Ha, Kripoldan Krin ol. Kri. Sharmadan Shani. Sha. Endi ikki uni qo'shib ko'rchi. Krish. Ha. Sechim, chim, chim, chim. Jim, ovozingni chiqarma. Kimdir eshitib qolsa olomon yig'iladi-ya. Keyin dastxat so'rayverib xoli jonimga qo'yishmaydi. Xullas, o'zingdan qolar gap yo'q. Hali ham ishonmayapsanmi? Bo'y. Krish ancha bo'ydor. Sen esa oyog'imni uchida tursam bas, do'stim. Kerak bo'lganda bo'ydor bo'laman, lekin ishxonada pakana bo'lib yurish menga yoqadi. Xullas, buni mazasini sen tushunmaysan. Har bir supermenning o'ziga xos siri bo'ladi. Sen bo'lsa oddiygina odamsan-da. Endi ro'zg'oringni tebratish uchun yangi bir ish top ochni, xo'pmi? Mumbaydan tezkor xabarlarni yetkazamiz.
AK-101 reys samolyotining old qismidagi g'ildiraklari texnik nosozlik sababli to'la ochilmay qoldi. Uchuvchilar chorasiz holda qolishmoqda. Old qismidagi g'ildiraklarning bunday nosozligi samolyotni qo'nish paytida halokatga uchrashiga sabab bo'lishi mumkin. Samolyot jamoasi va yo'lovchilarning hayoti xavf ostida qolmoqda. Ko'rdingmi? Endi ularga batafsil ma'lumotlarni keyingi dasturlarda. Abba, qayoqqa ketding? Mumbai aeroporti AK-101 buyruqni kutyapti. AK-101. 27-chi yo'lakni favqulodda qo'nishingiz uchun bo'shatdik. Samolyotni qo'ndiring. Omad tilayman. Sir, bu tarzda qo'nish halokatga sabab bo'lishi mumkin. Bu juda xavfli. Nima qilamiz? O'zga choramiz yo'q. Yoqilg'imiz tugayapti. Qo'nishga majburmiz. Diqqat, iltimos, xavfsizlik kamarlarini taqib, boshingizni egib oling. Nimalar deyishyapti? Nimalar bo'lyapti? Tinchlikmi? Biron kor hol ro'y berganga o'xshaydi. Parvardigor, o'zing asra. Oyina, hammasi yaxshi bo'ladi, a? Parvardigor, iltimos, bizni o'zing qutqar. Bizga yordam ber. Tezkor xabar.
Namibiyada noma'lum virus epidemiyasi aniqlandi. U Gababis shahridan kelgani taxmin qilinmoqda. Biz xalqaro shifokorlar kengashi anjumanidan aloqaga chiqdi. U VHPO'ning mahalliy boshqaruv rahbari doktor Varun Shetty'dan intervyu oladi. Bugun tongda Namibiyadan qaytib, zudlik bilan IHC rahbarlari yig'ilishini o'tkazdim va mazkur vaziyatni muhokama qildim. Bu virusni darhol to'xtatib qolish zarur, imkon qadar tezroq, yoqsa oqibati fojialik ketishi mumkin. Virusdan zaharlanganlarning qon tahlil natijalari dunyoning turli hududlaridagi nufuzli olim va doktorlarga tekshiruv uchun yuborildi. Ushbu kasallikni davolay oluvchi vaksinani yaratishda tibbiyot olimlarini hamkorlikka chorlaymiz. Namibiyadagi vaziyat tobora og'irlashmoqda. Ushbu virus haqida batafsil ma'lumot olish uchun biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Dasturlarimizni esa kuzatib borishda davom etamiz. Ha, doktor Shetty. Doktor Mihrab, bu virus haqida eshitgan bo'lsangiz kerak. Namibiya aholisi chuqur tahlikada. Ha, televizorda ko'rdim. Doktor, virusdan xastalanish belgilari qanchada paydo bo'ladi? Inkubatsiya davri qancha? Virus yuqqanidan so'ng 5 soniyadan 5 daqiqagacha bo'lgan vaqt mobaynida u inson tanasida kuchga kira boshlaydi. U havo va suv orqali jadal tarqaladi. Bir qancha laboratoriyalarga qon namunalarini yubordik. Sizga ham yuboramiz. Bunga yechim topa olishingizga katta umid bog'layman. Siz mening so'nggi umidimsiz, doktor Mihra. İltimos, bizga yordam bering. Harakat qilaman, doktor Shetty. Qo'limdan kelgancha. Alo. Alo, doktor Shetty. Ha, kim bu? Alo, alo, sir. Bu Alaksen. Doktor Alaksen. Sir, hoziroq siz bilan uchrashishim kerak. Bu juda muhim, sir. Juda muhim. Aynan nima haqida? Sir, menda Namibiyadagi tarqayotgan virus haqida muhim xabar bor. Vaksinasi haqida ham. Nima? Barini uchrashganimizda aytib beraman, sir. Shuning uchun ko'chadan qo'ng'iroq qilyapman. Sir, eshityapsizmi? Bo'pti, tinchlaning. Hozir idoraga boryapman, o'sha yerda ko'rishamiz. Manzilni yozib oling. Ha, manzilini bilaman, sir, ketyapman. Xayrli kun, sir. Xayrli kun. Bir odamni kutyapman. Xo'p, sir. Rahmat. Kimsiz? Jinov, siz nimalar qilyapsiz? Sir, doktor sen keldi. Kiraversin. Xo'p, sir. Doktor Shetty. Men doktor sen mana. Meni qabul qilganingiz uchun katta rahmat. Sizda virus haqida ma'lumot borligini aytdingiz. Ha, sir. Mana. Bu yerda virus namunasi bilan vaksina bor. Men Cal Pharmaceuticalsda ishlayman. Bu kompaniya DNK qorishmalarining tajribasi bilan shug'ullanadi. Viruslarga vaksina yaratishning turli usullarini ixtiro qilishadi. Ammo sir, ular vaksina yaratishdan oldin uning virusini o'ylab topisharkan. Bu haqda yaqinda xabar topdim. Ularning butun dunyoda laboratoriyalari bor. Sir, ularga qarshi dalillarni topdim va mana bu fleshkaga saqlab qo'ydim. Aha. 3-chi raqamli laboratoriyada ishlardingiz. To'g'rimi? DNK qorishmalari haqidagi ma'lumotlarni sir saqlashingiz lozim edi. Lekin siz ularni o'g'irlab chiqdingizmi? Siz qayoqdan bilasiz? Chunki men bilaman.
xiyonat qilib, katta xatoga yo'l qo'ydingiz. U xoinlarni kechirmaydi. Kaya, ilm fan mo'jizasi. U dunyoda o'zining yangi olamini paydo qilishni maqsad qilgan odam tomonidan yaratilgan. Bu Kal. U o'z hayoti va taqdirining hojasi ekaniga qattiq ishonadi. U maxfiy ravishda ilm fan olimlarini to'plab bir necha yillardan buyon o'z qarorgohida turfa xil xavfli tadqiqotlarni o'tkazib keladi. Biroq uning har bir tadqiqotdan ko'zlangan asosiy maqsad bu uning o'zini o'zgarishiga qaratilgandir. Qizig'i shundaki, bu qadar yuksak aql, zakovat va qudrat egasining tanasi mana bu aravaga mixlanib qolgan. Faqat ikki barmog'igina falajlanmagan. Kal o'z miyasining qudratini boshqarib, bor kuchini mana shu ikki barmog'iga yo'naltiradi va shu yo'l bilan masofadan turib har qanday shakl va hajmdagi jismlarni ko'tara oladi. Ammo uning bosh maqsadi uni oyoqqa turg'izuvchi orqa miya iligini olishdir. Oddiy DNK ish bermasligini anglagan Kal, shifoni odamlar orasidan topa olmasligini fahmlab, u hayvonlar ustida tajribalar o'tkaza boshladi. O'z DNKsini hayvonlar qoni bilan qorishtirib, Kal turfa xil mahluqotlarni yaratdi. Ko'rinishidan odam qiyofasidagi bu mahluqlar aslida juda xavfli yirtqichlardir. Kal ularni odamsimon mahluqlar deb nomladi. Ammo barcha urinishlariga qaramay, Kal o'zi uchun kerakli bo'lgan orqa miya iligini topa olmadi. Uning qidiruv ishlari hanuzgacha davom etmoqda. Ish kechiring. Jarayonni boshlang. Qorishtirish bu kelajak. So'nggi sinovga hozirlang. Thank you.
qal. Tirik qolishni o'rgansin. Keyin tadqiqotni davom ettiring. Tushunarlimi? Uni topishingga ishonaman. Tez orada omad senga kulib boqadi. Hozir ham omadliman. Yanagi mahluqimni nimalarga qodirligini ko'rdingmi? Bu ham Kalning omadi nishonasidir. U seni ham yaratdi. Bu qalamun qoni bilan o'z qonimni qorishtirdim. Shuning uchun ham istagan paytingda qiyofangni butkul o'zgartira olasan. Virus Namibiyada qancha odamning yostig'ini quritganini bilaylikchi. Qizil nuqtalar bilan Namibiya aholisining 40%dan ortig'i aynan shu virus bilan zaharlanganini ko'rish mumkin. Bu ko'plab dunyo olimlarini tashvishga solib qo'ydi. Bizning olimlarimiz vaksinani qachon yuborishni bilishadi. Ko'proq odamlar o'lsin. Ko'pchilikni qo'rquv qamrab olsin. Bu oddiy haqiqat, Kaya. Daromadimiz odamlarning qo'rquv va tahlikalariga asoslangandir. Bu virus tabiat mahsuli emas. U sun'iy ravishda yaratilgan. Lekin sir, bu kimning qo'lidan kelishi mumkin? Faqat telbaning. Doktor Mehra, vaksina Namibiyada tarqalgan virusni muvaffaqiyatli yo'q qildi. Kal Pharmaceuticals kompaniyasining yordami tufayli bunga erishildi. Vaksina Namibiyada vaziyat nazorat ostiga olingan. Xudoga shukr. Bu vaksina yana bir karra dunyoda yovuz odamlardan ko'ra ezgu niyatli kishilar ko'proq ekanini isbotladi. Uchinchi qavatda sharqiy tomonda Shrivat ko'chasi. Voydot, yordam beringlar. Qo'lingni uzat. Qani bo'lib qol. Jon. Niki! Qutqaringlar, yordam beringlar. Ortib qo'rqmasang ham bo'ladi. Xavfsizlikdasan. Xo'pmi? Aslida ikkimiz ham xavfsizlikdamiz. Aytchi, o'zi u yerda nima qilayotganding? U yerda kabutarni qisilib qolganini ko'rdim. O'simlar o'ramidan chiqishga urinardi. Keyin uni qutqarish uchun tomga chiqdim. Qo'llarim kichkina bo'lsa ham uni ozod etishga kuchim yetdi. Ammo keyin o'zim simga o'ralib qoldim. Keyin u juda qo'rqib ketdi. Oyijon, yordam bering! Lekin siz meni qutqardingiz. Rahmat sizga, Krish. Aslida senga rahmat. Krish. Men? Sen kabutarni qutqarib qolding. Baxt ulashuvchi har bir odam Krishdir. Qoyil, hatto men hammi? Ha. Lekin Krish, sizni niqobingiz bor-ku, libosingiz, g'ayrioddiy kuchingiz ham. Menda nima bor? Senda samimiylik bor. U menga saboq bo'ldi. Yosh muhim emas. Muhimi jasorat. Mana bu senga kichik sovg'a. Krishdan kichik Krishga. Qani, qo'lingni ber. Endi bu sening jasorating ramzidir. Jamoaga xush kelibsan. Jamoaga? Men jamoangiz a'zosiman endi. Ha. Ammo menga so'z berishing kerak. Ortiq menga o'xshayman deb uylarning tomlariga chiqmaysan, xo'pmi? So'z berasanmi? So'z beraman, Krish. Tamam. Sir. Xasir. Xush kelibsan, yigitcha. Mabodo kechikmadingmi? Yopilganimizdan keyin kelarding.
Darvoqa nega bunchalik hayallaganing sababini bilsam bo'ladimi? Bormasam bo'lmasdir. Bo'lmasmidi? Hasir. Ishingdan ham muhimroqmidi? Yo'q. Mehmonlar Xitoy taomini kutib ko'zlari to'rt bo'ldi. Keyin og'zi to'la hincha so'kinishlar bilan chiqib ketishdi. Xush xabar. Afsonaviy qahramonimiz Krish yana bir bolaning hayotini saqlab qoldi va uni oilasi bag'riga sog'-salomat topshirdi. Ana qara. Mana Krish. U shamol kabi yelib, chorasiz qolganlarga yordam qo'lini cho'zadi. Endi sen olaylik. Shamol kabi yelib, kerak bo'lgan paytingda g'oyib bo'lib qolasan. Krishdan o'rgansang bo'larmidi, ha? Krishga biroz bo'lsa-da o'xshaganingdami? Seni hech qachon haydamasdim. Lekin bu gal haydalding. Sir, iltimos. Navbatdagi xabarga o'tishdan avval ishonchli manbaga ko'ra, Krish bugun band bo'lishi haqida ma'lumot oldik. Siz bilan Priya mehri bo'ldi. Salomat bo'ling. Bugun 23:49 da Binafshagul qahvaxonasida uchrashamiz. Bashang kiyinib oling. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning, tug'ilgan kuning. Qadr tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuningiz bilan. Bu eng zo'r sovg'a bo'ldi. Lekin menda undan ham yaxshiroq sovg'a bor. Qanday? Biz farzandli bo'lamiz. Sen सबसे हसी है सबसे जुदा है वो देखो मेरी जान रघुपति राघव राजा राम रघुपति राघव राजा राम नॉन स्टॉप पर आज की पर सेलिब्रेशन तेरे नाम रघुपति राघव राजा राम रघुपति राघव राजा राम नॉन स्टॉप पर आज की पर सेलिब्रेशन तेरे नाम रघुपति राघव राजा राम रघुपति राघव राजा राम रघुपति Raghupati Raga Raja Raha Raghupati Raga Raja Raha Raghupati Raghav Raja Ram Raghupati Raghav Raghupati Raghav Raghupati Raghav
Bugün barchamiz uchun juda baxtli kun. Bolalar ulg'ayishganida keksalarga bolalardek muomalada bo'la boshlashadi. Bugun Krishnaning tug'ilgan kuni ekanini bilaman. Unga ajoyib sovg'am ham bor. Bizni yanada yoqimliroq xabarimiz bor. Janob Balgopal bu haqida o'zi aytib beradi. Yanada yoqimliroq xabar. Janob Balgopal. U kim ekan? Unda ismli tanishlarim borligini eslolmayman. Yana bilmadim, balki bordir. Shu yoshimda hamma tanishlarimni ismlarini eslab yurolmayman-ku axir. Balgopal. Bu axir sen isming-ku? Siz bobo bo'lasiz. Bobo? Yo'q. Rostdan ha? Ha dedi. Har bir ota farzandlarining kamolini ko'rsam deydi. Ularning yoshligida ular bilan birga o'ynagis keladi. Lekin meni bu baxtdan mahrum etishgan. Sen necha marta kulganingni, necha marta o'rningdan turganingni ko'rmaganman. Necha marta uyga ust-boshing loy holda kirganingni, ularni ko'ra olmaganimdan afsuslanardim. Ammo endi hech nimadan afsuslanmayman, shikoyat qilmayman. Bularni ota sifatida ko'ra olmagan bo'lsam ham, endi bularni barini bobo sifatida ko'raman. Rahmat, Priya. Sen oilamizga yana bir baxt ulashding. Xayya. Tug'ilgan kuning bilan, Krishna. Bu kichik sovg'a sen uchun. İkingiz uchun. Rahmat dedi. Bu shirinliklarni ishxonamdagilarga tarqataman. Hamma xursand bo'ladi. Bu hayotimdagi eng baxtli kunim. Nima qilyapsan, Kal? Agar barcha barmoqlarimni, qo'limni, butun tanamni ishga sola olganimda edi. Nimalarga qodir bo'lishimni tasavvur ham qila olmasding. Shunda ham hozirgi qudratingdan hayratdaman. Buncha kuch qudratni qayerdan olgansan? Ularning siri nimada? Shuncha kuching bo'la turib nega taning hanuz nogironlar aravachasida mixlanib qolgan Kal, meni bo'g'yapsan, og'riyapti. Shunday bo'lish kerak. Chunki sen ham qalbimga azor berding. Bu savolga mening javobim yo'q. Hanuzgacha uni izlayapman. Oğlum, nima qilyapsan? O'z kuchingdan to'g'ri maqsadda foydalan. Uni buzg'unchilikka sarflama. Senga necha marta qaytarishim kerak?
Necha marta qal? Men ham necha marta so'rashim kerak dada. Bu kuchni qayerdan olganman? Nega bunaqaman? Buni bilmayman. Doim meni aldab kelgansiz. Hozir ham aldayapsiz. Ishon o'g'lim, men rostini aytayapman. Bas qil. Qal, bas. O'shanda javobni topa olmadim. Barcha izlanishlarim, barcha tadqiqotlarimdan so'ng ham javob topilmadi. Ammo u ilm-fanda yashirin ekaniga ishonchim komil. U meni qutqara oladi. Savolimga javob topgan kunim oyoqqa turaman. Millionlar sarfladim. Endi milliardlar sarflayman. Doktorlar, Namibiyadagi vaksina orqasidan qancha daromad topdik? Javob bering. $320 million. Bu miqdor o'sishda davom etmoqda. Biroz qo'rquv urug'ini sochib, $320 million bo'ldik. U o'sishda davom etmoqda. Qo'rquvga asoslangan biznes eng daromadli biznesdir. Lekin endilikda millionlar kamlik qiladi. Bizga milliardlar kerak. Aholisi milliarddan ortiq bo'lgan mamlakatga hujum qilish payt keldi. Hindiston yoki Xitoy? Xitoy aholisi Hindiston aholisidan ko'proq, Kal. Ammo Hindistonni ma'budlar boshqaradi. Odamlar esa ularga ishonishadi. Ko'raylik-chi? Ularning o'sha sanamlari odamlarni virusdan qutqarib qola olisharmikan? Muzqaymoq olaylik. Muzqaymoq? Lekin homiladorlik paytida ayollar ko'proq sho'r yeyishni istashadi-ku. Men esa shirinlik xohlayman. Chunki farzandimiz sizdek shirin bo'lishini istayman. Bo'pti. Keti, yana bu yerda o'tiramiz. Muzqaymoqni bunday yemaydi. Voy, meni muzqaymog'imni yeb qo'ydingizmi? Uni menga olib bergandingiz-ku axir. Voy. Hali o'zimnikini ham yeb bo'lganim yo'q-ku. Aldashni bas qiling. Yuring, boshqa olamiz. Ketdik. Kripal. Ishlar qalay? Biroz jahlim chiqdi. Lekin o'zimni qo'lga olishga urinyapman. Chunki hozirgina meni muzqaymoqni o'g'irlaganlikda ayblashdi. Iltimos, bizga yana solib bering. Xo'p, sir. Xo'sh, qaysi biridan olamiz? Demak,
siz kupquruq nonni o'zini sotyapsiz ekanda. Unga muzqaymoq solgandim siz. To'laydi-ku, lekin nega bo'shab qoldi? Mayli sir, qarang, boshqatdan solaman. Ha, qarab turaman. Ikkita shokoladligidan solib bersangiz. Voy! Sir, ko'rdingizmi? Unga solgan edim. Ha, solgandingiz, lekin u bo'sh turibdi-ku. Oyijon, muzqaymog'im qani? Hozirgina bor edi-ku. Muzqaymog'im qayoqqa yo'qoldi? Qani? Muzqaymog'im qani? Yana bir solib bera olasizmi? Xo'p, sir. Hozir qaytaman. Lekin Kaya. Kal. Mumbai aholisi xadimay vahimaga tusha boshlaydi. Mumbayning turli burchaklaridan noxush xabarlar kelmoqda. Bu virus butun shahar bo'ylab tarqamoqda. Oxirgi yangiliklarga qaraganda, butun Mumbai dahshatli va noma'lum virus hujumiga uchradi. Temir yo'l vokzalida ham juda ko'pchilik shaharlangan. Bu virus odamlarga yashin tezligida yuqa boshladi. Odamlar tahlikada. Shifokorlar ham birinchi yordamni ko'rsata olishmayapti. Shaharning barcha hududlarida ahvol og'irlashmoqda. Bunga esa butun Mumbai aholisi xavotirda qolmoqda. Ko'rib turganingizdek, odamlarni vahima qoplagan. Har bir shifoxonada ahvol juda og'ir. Ko'plab bemorlar ushbu virusdan jon taslim qilishmoqda. Hozirga qadar olingan ma'lumotlarga ko'ra, nobud bo'lganlar soni 116 kishiga yetgan. Bu miqdor tobora o'sib bormoqda. Bu yuk mashinasini ko'tarish uchun kran chaqirish kerak. Dadajon, turing, iltimos, uyg'oning. Krish, yordam ber. Iltimos yordam ber. Xotirimning ahvoli og'ir. Shunisidan qo'rqqandim. Axir bu Namibiyada tarqagan virusning
o'zgina suku. Oh, xudoyim. Lekin unga qarshi vaksina bor-ku. Kal Pharmaceuticals bilan bog'laning. Kal Striker bilan bo'lgan voqeadan so'ng Krishtan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Virusimiz unga ham yuqadi. Hind hukumati bu virus tufayli ancha zaiflashib qoldi, Kal. Ular bizga tinmay aloqaga chiqishmoqda. Vaksinaning asosiy moddasi tayyor bo'ldi. Xo'sh, ishni boshlayveraylikmi, nima deysan? Bu olimlarimiz uchun qancha vaqt talab etadi? 10 kun. Shahar 10 kun ichida qirilib bitadi-ku. Odamlar ko'z o'ngimda nobud bo'lishyapti, qo'llarimda. Ularning nolalarini eshityapman. Biroq hech nima qila olmayapman. Men chorasiz qoldim, dada. Endi men ularga yordam bera olmasam kerak. Yordam bera olasan. Ha. Sen ularni ichida yurding. Ammo zaharlanmading. Priya kabi. Unga ham ta'sir qilmadi. Barcha hamkasblarim bu virusning qurboni bo'lishdi. Faqat mendan tashqari. Bundan chiqdi. Bizda unga qarshi immunitet bor ekan. Ehtimol qonimizda bizni himoya qilayotgan biron modda bordir. Nima qilyapsiz? Agar bu virusni qonimga yuborish bilan ham zaharlanmasam, demak meni qonimdan vaksina sifatida foydalanish mumkin bo'ladi. Yo'q dedi. Bunga yo'l qo'ymayman. Krish, axir bu vaksina topishning yagona yo'li-ku. U holda meni qonimga yo'llang. Yo'q. Bu haddan ziyod xavfli. Men o'z o'g'limni hayotini xatarga qo'ya olmayman. Hozir odamlarning so'nggi umidi sizsiz dedi. Men emas. Menda sinab ko'ring. Lekin iltimos dedi. Yaxshiman dedi. Tuzukman. Demak, qoningdan vaksina tayyorlay olaman. Endi odamlarni qutqarib qolamiz. Buning uchun 1-2 soat kerak bo'ladi xolos. Ammo qolgan vaqt ichida hammani qanday qutqarib olamiz? Buni qanday bajaramiz?
Kal. Muammo chiqdi. Qandayligini bilmadim, lekin virusimiz Mumbaydan ketyapti. İçingizde bir kişi menga xiyonat qildi. Kalga xoinlik qildi. Vaksina Hindistonga yana 10 kungacha yetib bormasligi kerakligini ta'kidlagandim. Bu qanday bordi? Bu ishni kim qildi? Hech kim, Karl. Biz vaksinani hali yaratib bo'lmadik. Aytishlaricha Mumbai tadqiqot instituti olimi virusimizga qarshi vaksinani yarata olibdi. Nima? Bu qanaqasi? Oddiy olim Karlning virusiga qarshi vaksinani qanday topishi mumkin? Vaksinani faqatgina mening DNKimdan tayyorlash mumkin-ku. Mening qonimdan. U buni qanday oldi? Qayerdan? Qanday qilib? Qanday? Qanday? Mening qonim boshqa birovning tomirida qanday oqishi mumkin? Javob bering. Qanday? Allaqanday bir virus uni to'xtatib bo'lmasligini, qo'rqita olmasligini yana bir karra isbotladi. Hamshaharlarimiz jasoratiga sharaflar bo'lsin. Ayniqsa mana shu g'alabani bizga hadiya etgan asosiy qahramonimizga chuqur minnatdorligimizni izhor etamiz. Bolalarning do'sti, kattalarning umidi va keksalarning madadkori bizning Krish. Agar shu yerda bo'lsang, shuni bilishingni istardikki, bizga qilgan yaxshiliklaringni so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Senga har qancha rahmat aytsak ham kam. Ammo kamtarona sovg'amizni qabul etishingni so'rab qolamiz. U shahrimizning yangi ramziga aylanadi. Aynan bu ramzni sizlarga taqdim etish uchun hozir mana shu sahnaga yana bir qahramonimizni chaqirmoqchiman. Doktor Rohit Mehrani. Marhabat. Hammangizga muhabbatingiz uchun rahmat. Katta rahmat. Ammo o'rnimda bo'lsangiz siz ham shunday qilardingiz. Bunga ishonchim komil. Menga biroz omad kulib boqdi. Urinishlarimiz sizlarning duolaringiz va istaklaringiz bilan muvaffaqiyatli amalga oshdi. Men yana Krishga o'z minnatdorligimni izhor etmoqchiman. U bizga har kuni osuda hayotni hadya qilmoqda. Ser, siz Krishni taniysizmi? Men Krishga ishonaman. Har birimizda Krish borligiga ishonaman. Odamlarga yordam qo'lini cho'zadiganlar, nochorlarga ko'maklashuvchilar, zaiflarni himoya qiluvchilar, bularning bari Krishdir. Har birimiz Krishmiz. Har birimiz. Ha, men ham Krishman. Kabutarni qutqarganimda Krish menga ham shunday degan. Keyin mana buni bergan. U menda ham bor. Menda ham bor. Menda ham bor.
जिसका नाम सुन के कांपे हर शैतान Krishna keldi shekilli. Chiqib qarayman dedi. Nima gap? Kim ekan? Hech kim yo'q dedi. Thank you.
Qon guruhi necha? Birinchi ijobiy. Kasallik tarixi? Allergiyasi? Yo'q. Lekin u homilador. Krishna. Priya qalay? Hech nimani bilmayman dedi. Hali qushiga kelmadi. Nimalar bo'lyapti dedi. Tashvishlanma. Qadimay bilib olamiz. Sen tufayli hujum qilganlarning biri hibsga olindi. Endi men Mehra sohib. Rafiqangizning ahvoli yaxshi. Ammo afsuski, bolani saqlab qola olmadik. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'g'lim. Biz yig'lamasligimiz kerak. Chunki Priya senga muhtoj. Endi uni qayta tabassum qilishiga imkon yaratishing kerak. Yana yashashni o'rgat unga. Faqat sen buni uddalay olasan. Kelibsiz, Priya Mehrixonim. Sayohatingiz yoqimli bo'lganiga umid qilaman. Kimsiz? Bilaman, g'alati joylar qo'rqinchli bo'ladi. Siz Kalning olamidasiz. Yerda siz bilan suhbat qurmoqchi bo'lyapman, biroq siz bo'lsa, mendan qochyapsiz, hujum qilmoqchisiz. Sizning holatingizda qochish yaramaydi. U siz uchun xavfsiz emas. Shuning uchun iltimos, o'tiring. O'tir. Krish kim o'zi? Bilasizmi?
Onu bilmeyman. Ammo virusimga qarshi vaksina qayna otang Rohit Mehro tomonidan yaratilganini bilasan. Ishonchim komil bu sirdan voqifsan. Buni bilmayman. Lekin men sen barcha savollarimning javobi ekaningni bilaman. Quloq soling. Iltimos, oilam. Erim. Ular meni qidirishyapti. Biz yo'qolgan narsani qidiryapmiz. Biroq sen yo'qolmading, Priya. Sen shu yerdasan. U yerda ham borsan. Ha, iltimos. Ikkita chiptaga buyurtma bermoqchimiz. Xo'p. Priya, hammasi tayyor. Birinchi kungi premyera. Ketdikmi? Tushunmadim. Xayoling qayerda? Shu yerda. Qarshingizdaman. Qarshimdasan-u. Ammo men bilan emassan. Tushunmadim. Agar chindan ham shu yerda bo'lsang, o'zgarganimni his qilgan bo'larding. Ka xonim, shu ondan boshlab men faqat senikiman. Xuddi 24 soat ishlaydigan telekanal kabi. Seni zeriktirmaslik uchun bor imkoniyatimni ishga solaman. Tushunardingmi? Har bir kunni rejalashtirib qo'ydim. Dushanbadan tortib yakshanbagacha kinoga tushamiz, do'kon aylanamiz. Hech qayoqqa ketmayman. Bor maoshimni olib kelib qo'lingga tutqazaman. Sen esa evaziga bo'salar hadya etasan. Meni bag'ringga bosasan. Meni baxtli qilasan. Xo'sh, nimadan boshlaymiz? Barini to'g'ri tushundim. Nimadan boshlaymiz? Eng avvalo o'tmishni unutamiz. Bu juda g'alati. Uning yuragi 2 daqiqada bir marta urayapti. Bu degani, hozir u qattiq uyquga ketgan. Bu holatda yurakning bu tarzda urishi bilan u istaganicha umr kechirishi mumkin. Lekin bu ish odamlarning qo'lidan kelmaydi-ku. To'g'ri, odam bunga qodir emas, ammo ba'zi bir jonivorlar yer ostida mana shu tarzda uyquga ketishadi va uzoq mavsumdan so'ng yana uyg'onishadi. Balki unda ham mana shunday xislat bordir. U maxluq. Qiyofasi esa odamnikidek. Menimcha uni mutant deb atash to'g'ri bo'ladi. Mutant. Ha, Krishna. Qadimiy afsonalarda ham shunga o'xshash maxluqlar bo'lgan. Alo. Ahvoling yaxshimi? Ha, tinchlikmi? Bugun biroz ushlanib qolaman. Hujum qilganlardan biri hushiga kelyapti. Balki hushiga kelganida u bizga yordam bera olar. Biz esa unga tabiat qonunlarini buzmoqchi bo'lgan o'sha kimsa kimligini bizga aytib beradi. Priya. Bu yerda nima qilyapsan? Qo'rqib ketdim. Hech nimadan qo'rqma. Kirish,
Krishna, qo'rqyapman. U meni o'ldirmoqchi bo'lyapti. Hammamizni o'ldiradi. Biror nima qilinglar. Tinchlantiruvchi dori keltiring. Dada, uni o'ldiring. Iltimos qilaman sizdan. Yo'q. Priya, bo'ldi, o'zingni bos. Uni o'ldirishingiz kerak, Krishna. O'ldir uni. Dada. Ko'rdingiz, agar meni qutqarmaganingizda bilmadim nima bo'lardi. Men unga nima qildim? U odamlar kim o'zi? Ularga bizdan nima kerak? Xavotiringni tushunaman, lekin iltimos tinchlan. Agar biroz uzoqroq yashaganida balki haqiqatni bilib olarmidik. Lekin ular kim? Nega bizga hujum qilishyapti? Dadamni o'ldirishmoqchimi? Balki dadam vaksinani yaratgani uchundir. Ha, menimcha ham shunday. Bu to'g'ri fikr. Bunga ishonch hosil qilish qiyin. Bu hujumlarga vaksina va virus sabab bo'lishi mumkin. Ehtimoldan xoli emas. Demak, ular yana qaytishi mumkinmi? O'sha virusni yana tarqatishadimi? Biz odamlarni qutqara olamiz. Lekin qanday? Ular laboratoriyani yo'q qilishdi-ku. Ha. Lekin bizda hali yana vaksina bor. Lozim topsak, yana tayyorlab beramiz. Qanday? Qanday qilib dada? Axir bizda dada, uning ko'z o'ngida o'sha vaksinani yaratmaguningizcha savol berishdan to'xtamaydigan ko'rinadi. Chunki u Priya emas. Aynan hozir u muxbirga aylangan. Ha, u chindan ham meni muxbirdek so'roqqa tutyapti. Savol bergani bergan. Chunki u anchadan beri ishga chiqmadi. Muxbir esa o'z uyida ham kasbiga sodiq qoladi. Aynan shuning uchun ham ertaga ishga borishing kerak. Hozir esa uxlashga borasan. Lekin dada, Krishna, dadam bizga aytib bersin. Bilishimiz kerak. Balki bizga ham kerak bo'lib qolar. Dada, menga qarang. Krishna, agar dadam vaksinani qanday tayyorlaganini bilib olsak, unga yordam berishimiz mumkin. Bu juda muhim. Gapimni eshityapsizmi? Seni sevaman. Janob Mehra, bizga to'g'ri kelasiz. Ishni ertaga boshlashingiz mumkin. Rahmat. Xonimlar va janoblar, hozir Reisiti savdo majmuasining bu haftadagi g'olibini e'lon qilish payti keldi. Bugungi 3-chi raqamli g'olibimizga 50 ming pul mukofoti beriladi. U janob Sanchin Gupta. 2-chi o'rinni esa Pooja Mishra xonim egalladi. 100 ming miqdordagi jackpotni esa hozir bilib olamiz. Rahmat. Rahmat. Ushbu mukofotni esa Akisha xonim oladi. Hey, axir bu menman-ku. Menman. Shoshmanglar. Yordam bering. Bolam, qizaloqim. Dormiz. Bu bizning nomimizdan. Bu nima? Boshqalarga yordam berganlar shu bilan mukofotlanadi. Krishna qayerdan topsam bo'ladi?
Buni bilmayman. Bilganim shuki, u hamisha kerak bo'lgan paytda paydo bo'ladi, qizim. U yo'qligida esa siz kabi ezgu niyatli odamlar uning o'rnini egallashadi. Lekin men nima qildim? Siz har qanday oqko'ngil inson qilishi lozim bo'lgan ishni qildingiz. Sizdagi ezgu hislat bir bolani saqlab qoldi. Uning onasini ham. Seni sevaman. Kim bilan gaplashyapman? Priya bilanmi yo mening Kayam bilanmi? Menga yana biroz vaqt kerak, Kal. Men esa vaqtim yo'q. Ertaga yo'q. Menga ma'lumotni topib keltirasan. Yo'qsa Kal buni o'zgacha tushunib oladi. Doktor, barcha ko'rsatkichlar me'yoridami? Hammasi me'yorida. Bola sog'lom va u to'g'ri rivojlanyapti. U holda hali ham ona qornida nima qilyapti? Uni chiqaring. Hoziroq. Lekin nega qal? Men unga o'z DNKimni kiritmoqchiman. So'ng u qay tariqa rivojlanishini kuzatmoqchiman. Bilasiz-ku, axir biz bu kabi tajribalarni hali o'tkazib ko'rmadik. To'g'rimi? To'g'ri, Kal. Ammo hozir juda erta. Agar bolani hozir olsak, u halok bo'lishi mumkin. Bu esa juda xavfli. U eng kamida 3 oylik bo'lishi kerak. Ungacha esa chiqara olmaymiz. Hech qanday tajriba o'tkaza olmaymiz. Hatto DNK namunasini ham ola olmaymiz. Qancha kutamiz? Eng kamida 1 hafta, Kal. 7 kundan so'ng 9 oylik sinovlaringa nuqta qo'yiladi. Ehtimol barcha savollarga javob ham toparmiz. Krishna, qayerdasiz? Ba'zi bir qo'rqinchli ma'lumotlardan xabar topdik, Krishna. Avvalgi vaksinani Kal Pharmaceuticals'dan olgandik. Biroq u biz tutgan mutant DNKsi bilan mutanosib chiqdi. Yana bundan-da qo'rqinchliroq haqiqat shuki, biz yaratgan vaksina DNKsi ham bunga juda o'xshash bo'lib chiqdi. Bir qancha tekshiruvlar o'tkazdim. Har gal bitta natija chiqaverdi. Chunki biz bu vaksinani Priya uyg'ondi shekilli. Ha, vaksinani aytayotgandik. Uxlay. U yaxshi. Dada, vaksina quloq sol. Ertaga Singapurga ketyapman. Priyaga ko'z quloq bo'lib tur. Singapurga ketyapsizmi? Nega? Chunki Singapur, doktor Arya va mana shu dahshatlarning barchasi o'tmishimning bir qismidir. Hozirda ro'y berayotgan ishlar esa turli savollarni keltirib chiqyapti. Ehtimol javobni o'z o'tmishimdan toparman. Shu yerdamisan? Nima bo'ldi? Hammasi joydami? Ha, tinchlikmi? Kim bilsin. Go'yo meni olisdan chaqirayotgandek tuyulding. Mana qarshingizdaman. Sizni chaqirib nima qilaman, Krishna? To'g'ri.
Dedem çakırdı. Kahve soradı. O haliyem işle yaptı. Keç bölgende. Onda çıkıp haber olamam. Yok yok. O muhim bir iş üstüde işle yatkenini aitti. Ertelep keçe biz o takılma genimiz makul. Men bilen yürüyün. Gittik. Hop gittik. Nimadir bo'ldim? Yo'q. Endi Krishnaning ishonchini oqlashim kerak. Iya. Kalning ishonchini-chi? Kutib turishini so'rayman. Ruhiyat mehri qaytmagunicha. Hozir bundan o'zga choram yo'q. Alo. Barcha savollarimga javob topdim, Krishna. Singapurga kelib, to'g'ri qilibman. Singapurga? Singapurdamisiz? Qachon ketdingiz? Nega menga aytmadingiz? Aytdim-ku, senga kecha aytdim, laboratoriyada. Kecha tundami? Qachon? Ko'proq aytib bermoqchi edim, ammo Priya uyg'onib qoldi. Esingdan chiqdimi? Shu yerdamisan? Nima bo'ldi? Qarshimdasan, ammo men bilan emasman. Shurbakhan qiyofasini o'zgartira olgan. Agar dadam vaksinani qanday yaratganini bilib olsak. Krishna, uni o'ldir. Chindan ham xuddi muxbirdek meni so'roq qilyapti. Savol bergani bergan. Sen Priya emassan. Yo'q, o'shaman. Men Krishna! Krishna! Priya emassan. Agar u bo'lganingda, sen Krishna va Krish haqidagi haqiqatni bilarding. Gapir, kimsan? Meni Priyam xana. Сена приянь. Да. Кришна? Да, Кришна, ман. Коз ёшларин Кришнага таъсир қилиши мумкин, аммо улар Кришна алдай олишмайди. Meni Priya qana. U xavfsizlikda. Priya va seni bo'lang. Menga ishon.
to'g'risini aytyapman. Krishna va Krishga ham. U qayerda? Kalning olamiga xush kelibsiz, doktor Rohit Mehra. Sizdan beruxsat sizni bu yerga olib keltirganim uchun meni ma'zur tutgaysiz. Ayrim savollaringizga javob olish maqsadida Singapurga bordingiz. Ayting-chi, nimani aniqladingiz? O'sha odam hech qachon ma'bud bo'lishga urinmasligi kerak. Ko'p yillar muqaddam doktor Arya meni Singapurda tutqunlikda saqlardi. O'shanda u meni ustimda g'alati bir tajriba o'tkazgan. Doktor Matkur, agar bu tajriba ish bersa, men yangi Rohit Mehrani yarataman. Uning o'z qoni, o'z DNKsidan. Xuddi Rohit bilan bir xil qiyofa va ko'rinishdagi odamni. Ammo uni faqat o'zim to'la nazorat qilaman. Doktor Arya mening DNK asosida yangi bir bolani yaratdi. Ammo u bola jismonan nosog'lom edi. Doktor Arya doktor Matkurga bolani yo'q qilishni buyuradi. Ammo doktor Matkur bunday qila olmaydi. Buni o'rniga u bolani mehribonlik uyiga topshiradi. Keyin esa. Bolani bir badavlat kishi asrab oladi. Va o'z o'g'lidek ulg'aytiradi. Demak, doim otam deb bilgan odam aslida otam bo'lmagan ekanda. Chunki o'sha nosog'lom bola menman. Siz esa meni otam ekansiz. Menga yoqyapti. Hammasi endi risoladagidek bo'ladi. Nihoyat sizni topdim. Demak, barcha savollarimga javobni ham topdim. Endi o'zimga kerakli malhamni ham topa olaman. Menga birozgina yordam bersangiz bas. Qanday yordam? Menga orqa miyangizning iligi kerak. Orqa miyamning? Mayli, ol. Senga yordam beraman. Shunda barcha tajribalaringga nuqta qo'yasan. O'zing yaratgan bu olamni o'zing yo'q qilishing kerak. Ota, sizni shunday chaqirsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Axir otamsiz-ku. Hech bir kelishuvlarsiz bu ishni amalga oshirib, boshingizga qator kulfatlarni yog'diraman, otajon. Negaki, Priyaning qornida ulg'ayotgan boladan ham orqa miya iligini olishimga to'g'ri keladi-da. Nabirangizdan. Nabiramdan? Lekin men o'ylagandimki, mening nabiram shifoxonada. Yo'q. Bola tirik. Chunki Priya shu yerda. Uni ko'rsataymi? Ammo Priya uyda-ku. U Priya emas. U mutantlarimdan biri. Ota, Priya qiyofasiga kirib olgan. Haqiqiy Priya esa shu yerda. U xavfsizlikda.
Bolasi esa sog'lom. Orqa miyasidagi iligi ham. Meni yolg'iz deb o'ylashing mumkin. Shuning uchun ko'ngling tusagan ishni qila olaman deyapsan. Ammo otaning ko'z yoshlari qudratini bilmaysan. Buni anglay olmaysan. Shuning uchun ham uning kelishini kutmaysan. U bizning kuchimiz. Va u sening o'limingdir. Meni haqiqiy o'g'lim. Krish. Tuzukmisan? Krishna, Kal bu yerda yo'q ekan. Men o'z oyoqlarimni topdim. Siz esa qalaysiz, Kal? Men o'z otam bilan gaplashayotgan edim. Faqat boshlanishi. Hali yana juda ko'p qon to'kiladi, juda ko'p.
Ha, kal. Kaya. Senga katta rahmat. Sen tufayli Rohit mehri hozir meni yonibdi. Ortingga qayt. Qayerda bo'lsang ham seni yaratgan yerimda kutaman. Menga qaytganingdan xursand emasmisan, Kaya? Kaya, mana endi Kalning bor qudratiga guvoh bo'lasan. Butun insoniyatni qirib tashlayman va kuchli mavjudotlar olamini yarataman. Endi butun dunyo menga tegishli. Men uning hojasiman. Ammo sen... boshqa tomonni tanlading. Menga xiyonat qilding, Kaya. Krishna bu yerga boshlab kelishini bilardim. Menga ham aynan shu kerak edi. Krish. Senga hali ko'z yoshlaring kerak bo'ladi. Ularni asrab tur. O'z otang uchun. Uzr, bizning otamiz uchun. Ha, biz aka-ukamiz. Bir otaning ikki o'g'li. Farqimiz shundaki, sen suyukli farzandsan. Men esa doktor Aryanning tavqillanatiman. Menga ishonmasang, o'zidan so'rashing mumkin. Dada. Bor yo'g'i uning orqa miyasidagi iligini oldim xolos. U tirik qolsa odamlarni qirib tashlaydi, Krishna. Ota, o'g'lingizdan boshqa o'g'lingizni o'ldirishini so'rayapsizmi? Bu menga yoqyapti. Bajonidil bu istagingizni bajo keltiraman. Thank you.
Krish, sen o'liming va bolangning o'limi mening g'alabam ramzi bo'lib qoladi. Oilangdagilardan hech kim omon qolmaydi. Кришна. Кришна. Кечиринг, дада. Илтимосингизни бажардим. Энди эса сизни ўлдиришим шарт эмас. Чунки haqiqiy o'g'lingizning o'limi sizni ham hayotingizga nuqta qo'yadi. Rohit Mehra. Krishna. Krishna, ko'zingni och. Krishna. Krishna. Hey, ko'rdingizmi? Kimsan? Umidlaringizni bog'lagan qahramoningizni Kal yo'q qildi. Men Krishnani o'ldirdim. Nima? Qanaqasiga? Axir o'lishi mumkin emas. Ha. Men Krishna yengdim. Endi esa Priya Mehraning navbati. Uni huzurimga keltiring. U qancha uzoq kelmasa, men sizlarni shuncha ko'p qiynayveraman. Buni unutmang.
Akıllı filtr. Akıllı filtr. Akıllı filtr. Otunama parvardigar. Mihriban egam. Yalvaraman. Hiç kaçan yolguzman diye boylama. Nege ki hiç kim hiç kaçan olmaydı. Kal hiç kaçan olmaydı. Eğer insan özüden varız kaldırsa, demek onun hayatını avlatları devam ettiradı. Kara. Kara Krishna. Men sende yaşayman. Küçülerimiz birleşedi. Biz hamisha birga bo'lamiz. Meni hech qachon unutma. Men xotiralaringda yashayman. Meni duolaringda hamisha yod et, bolam. Vicky, Vicky, nima qilyapsan? Vicky! Hissiyotga beriluvchan odamlar. Hammangiz men uchun arzimagan bir chiqitsiz. Sizlarni istalgan paytimda yo'q qila olaman. Uni qanday qutqarib qolasiz? Uning uchun jonimizni beramiz. Yo'q. Biz uning jonini olamiz. Ho, menga yoqding. Ancha betga chopar ekansan, bolakay. Kichkina demang meni. Biz jasoratlimiz. Krish shunday degan. Krish, endi yo'q. Bu Kalning davri. Krish bizning jasoratimiz. Uni Kal yo'q qila olmaydi. Toki biz tirik ekanmiz, Krish ham biz bilan birga yashaydi. Nima bo'ldi, Kal?
Korkup gitti mi? Thank you.
oilamiz mana endi jam bo'ldi. Aytchi, kimni birinchi o'ldiray? Otasinimi yoki o'g'linimi? O'zingga qara. Sen oddiy odamsan. Oddiy o'g'ilsan. Zaif otasan. Inson bo'lish zaiflik emas. Bu mening qudratimdir. Chunki menga har bir ota oq fotiha bergan va meni har bir bola yaxshi ko'radi. Tug'ilganlar o'lishi mumkin. Men hech qachon tug'ilmaganman. Shuning uchun hech qachon o'lmayman. Yovuzlik qanchalik qudratli bo'lmasin, ezgulik uni hamisha mag'lub etadi.
Krishna. Hech qachon o'zingni yolg'izman dema. Chunki hech kim hech qachon o'lmaydi. Biz hamisha birga bo'lamiz. Men senda yashayman. Xotiralaringda. Sen esa hamisha mening duolarimda bo'lasan. Yarım yıldan son. Janab Krishna? Janab Krishna? Tabrikleyman. Oğul kurdingiz. Krishingiz mümkün. Afsuski, dadam yetishmayapti. U shu yerda. O'g'limizga Rohit deb ism qo'ydim. Qanu. Hozirgina shu yerda edi-ku. Qani. Qani. Oh.